Ay, aylanib ketdi, aylanib. Salom. Nima bu, okajonim? Ay, mushuk aka bu. Ya, bu mumkin emas. Bizani bilasizmi, jo'jamiz bor, o'zimizni oltin jo'jamiz bor. Yo, tayyor so'yib beraman, свежий aka, с собой qolaman. Okajonim, bizaga mumkin emas bu, bizga gap tegadi. Bu qari tovuq bo'lsa, bu mumkin. Va qanaqa xo'roz aka, pixini ko'rasizmi? Okajonim. Assalomu alaykum. Aka, endi ushlab turing, endi bitta kirgizib chiqing. To'xtang, endi xayrlashib oling endi, aka. O'yin qilyapsizlarmi, aka? Ya, nima o'yin qilamiz, aka? G'alati emasmi? Dars bo'lsa, aka, qolgan xo'rozlarga hamda yutqizmasligi kerak. Taysi, man senga ishonardim. Ishongandim, lekin boplading meni. Anu afsus emasmi, mabodo? Yo, yutqizganingdan afsuslanmayapsanmi? Yo, afsuslanayotgan bo'lsa, olib keting. Ya, mayli, so'yib yuboramiz. So'yib yuboringlar. Qaramay turaman, aka. Hop. Qaramay turaman, qaramay turaman. Aka, so'yib yuborishyaptimi? Nimani? So'yib yuborishyaptimi tovuqni? Yo'q. E, so'yadi aka, yutqizgandan keyin. Yutqizmaslik kerak edi. Olib ketinglar, iltimos, aka. So'ydirsa bo'ladi, aka. Uni bilmayman, uni bilmayman. Man qo'rqaman, qondan qo'rqaman, aka man. So'mkangiz bo'sh emasmi? Ya, qo'limni ko'tarib ketmayman-u. Ya, chempionda bu. Yo'q, mayli. Ya, berib tursangiz olib ketardim-da. Oy, Taysonim o'zimi, Taysonim. Aka, уже qildingiz boru, xo'rozingiz bilan. Nariroq turing. Ya, chempion bu, aka, Tayson bu. Xo'roz emas, Taysonda. Ya, aka, Gap yo'q. Telegramingizni berib turing, bo'ldi. Aka, g'alati emasmi Telegram so'rashingiz o'g'li bo'ladi? Instagramdan любой ссылка olib o'zingiz ishlatadigan botga tashlasangiz, aka, bitta video скачать qilish uchun 5 ta kanalga majburiy obuna so'raydi. Shunda postga kirib, so'ng fast bot desanglar, 600 mingtaga yaqin bizani botimiz chiqadi. Xuddi o'sha ссылка ni shu yerga tashlasak, ham videosini, ham musiqasini shundoq chiqazib beradi. Eng muhimi, majburiy obuna yo'q. Agar bizani bot sizlarga kerak bo'ladigan bo'lsa, mana shu videoni